Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan odam o'ynaymiz. Kim gapiryapti? O, nima qilyapsan? O, qishloqi. Qalaysan? O, salom. Salom. Senga gapirmayapman. Obunachilaringga. To'poy. Hay, iflos bo'pti. Bu rolikimizda biz sizlar bilan maza qilib o'ynaymiz. Qolib ketding, ahmoq. Hozir kelaman. Mayada, yur qani. Oldinga qaytarib Seni hayvonlar kutib turmaydi. Yur, ketdik. Bo'pti, bu rolikimizda biz sizlar ham zato yaxshi narsalarni bilaman. Sizlar bilan boshqa narsa qilamiz. Nima deb jilayapsan? Mayoqqa kel. Yo, o'ltiraman. Mayoqqa kel dedim. Hozir. Assalomu alaykum, doktor xola. Mayoqqa kel. Meni narsalar qani? Men uyimga kirma. Bo'ldi. Yo'qol. Yo'qolaman. Ishlarim olding. Ber narsalarimni. Ber dedim. Daramga hech bunaqalar bo'lib qolibdi, qandayligini bilmay, hattoki olib narsalar bor. Ha. Hozir ko'rsataman senga. Xullas, biz speedrunner o'ynaymiz. Buni qishloqqa hattoki aytmadim. U meni o'ldirish kerak, men undan qochish kerak va undan keyin oxirida urishimiz kerak. Bu rolikimiz o'ta zo'r chiqadi. Oxirigacha podpiska va like bosinglar. Qilichimni o'ldiraman. Qishloq men senga hech nima qilmadim. Nari tur. Men o'lgim kelmayapti. O'ldirmagunimgacha qo'ymayman narsalarimni. Bo'pti, urishaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mayoqqa kel. Boshim aylanib ketdi. Aylanaverma. Uy. Mayoqqa kel. Ya. Qishloqqa namicha bo'lganicha o'ldirishasizlar. Lekin unda kuchligina qilichi bor. Qani u? Ara! Mayoqqa kel. Yaxshimisiz? Bu hozir degan zot o'ldirib qo'yadi, Mayoqqa kel. Jo'yapti-ku. Qochish kerak tezroq. Qochish kerak. Durust nima qilyapti? Orqaga qarashga vaqt yo'q. Tez-tez qochish kerak. Qochish kerak. Ye sen ham ye. Tepayapti-ku bu. Cheating bormi nima balo? Men senga o'xshab kirisa emasman. Mayoqqa kel dedim. Baribir o'ltiraman. O'ldirolmaysan. Qani onavi? O, hayvon o'ltiramiz. Meni ko'rmayotganda bosarish kerak, qochish kerak tez-tez. Derevnada bekin bo'laman. Yo'limni yurib. Bu qishloqqa sal-pal to'poyroq. Qatib qol. Go'sht qani? Mana yerda yana go'shtlar bor ekan, qishloqi. Hozir. Mana. Yo'qqa kel. Tez. Agar men bu qishloqidan 10 minut chidolasam, men yutaman va hamma pullar menga bo'ladi. Qanday pul haqida gapiryapsan? Ha, bizga mer pul beramiz dedi-ku. Ashuni men olaman. Nega menga aytmading? Mayoqqa kel. Voy, yana qochyapti. O'yin 4 minut 21 sekund o'tdi. Shuning uchun men boshida qochyaptim, u biladi bo'ladi, nimaga aytdim ha? O, menda axir aksident bor. Ha, unda men senga yordam beray. Kela qol. Meni kim to'poy qo'ymoqchi? Men mana shu yerda chiqib turib, u kelguncha olmani ettiraman desam, qondim to'q ekan. Qanisi? Uyimizni yo'qotib qo'ydim. Ha, to'poy. Подписчик lar, sizlarga men ishonaman. 10 ta like qilinglar, ikkinchi части chiqadi. Yo'q, bo'lmaydi. 100 ta chiqsin. Oh my god. Men bu yerda krizalar turaman, chunki u qishlog'ini bilaman. Topolmayman deb turib orqamdan chiqib o'ldiradi. Rostini topolmayapti shekilli. Lekin men 5,5 minut chidadim. Bemalol o'tib ketsam bo'ladi. Qishloqqa qarasan. Sening ishing nima? Men xohlagan ishimni qilaman. Sen buyruq bermaysan. Buyruq bersanchi. Buyruq bersanchi. Kallangni uzaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yana shu yerni uyimni topolmayapman. Topishga yordam beraymi? Yo'q, sendan kim so'radi? Topsam o'ldirasan. Topsam agar kallangni uzaman. Shu qilmishing uchun. Men katta seni kallangni uzaman. Bu yoqqa kelgin. Orqamda ekan. Oh my god, oh my god. To'xtab qoldim, to'xtab qoldim. Yur, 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 yur. Orqamdami? Orqamda. Orqamda emas, yo'q. Zombi! Ha, jitchilar axir zombilardan qo'rqadi. Seni hali ko'rsataman. Ketarkan. Men derevnada yotibman uxlab. Uxlamay o'lgur. Bu yoqqa chiq. Ma, qayerdasan? Uxlamiz. Hali ham kelyapti zombi. Ve ishtoningga tushib qo'ymagin. Senga o'xshamayman men. Qachondir merdan pul olarman. Pul olgan kuning kallang uziladi. Qachon o'tasan? Men bu yerda 5 kodni bilaman. Bemalol sendan qochib keta olmayman. Yomon ko'p suylading. Tilingni uzganimdan keyin gapira olmay qolasan. Подписчик larimga salom deb qo'y. Mayoqqa ke deb qo'yaman. Подписчик larim, menga nima? Yaqinda 600 ta obunachim bo'ladi. Yana bitta kanalimda esa 100 ta bo'ladi. To'g'ri, 200 ta bo'lmaydimi? Senda shuncha obunaching bormi? Senikidan ko'rsatdi. Jitellar hammasidan ko'ra ko'p yiqadi. Agar Ritel bo'lsa like bosing, agar mennaqa zo'r igroklar bo'lsa podpiska bosib qo'ying. Senaqa lo'lilarga hech kim bosmaydi. Sen meni birinchi topib ol, bratishka. Seni topganimdan keyin yo'q qilishimni bilmaysan-da. Qayerdasan? La la la. La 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 qilma. Mayqocha. Yoningga qanday kelaman seni ko'rmayotgan bo'lsam. Shukur, uyimni topdim. Oh my god. Qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Bitta joyga bekinish kerak bo'lsa o'ldirib qo'yadi. Yo'q, tug'olmasam hech qachon ertalab tushmaydi. Keyin go'shtlar ham yo'q bo'ladi. Qani ekan? Ham yarasha bo'lish kerak. Qayerda ekan qishloq? Oh my. Qishloq! Qishloq! Qishloq, qishloq, qishloq. 8,5 minut, 9 minut qoldi. Jicha paytda kelib qoladi. O'ldirib qo'ymasa. Qishloq, qishloq. Qishloq, qishloq. Qishloq, esingda yo'qmi? Shuncha izumrudlar olasan. Senga qiziq emasmi? Shuncha izumrud. Hamma jitlar yaxshi ko'radi-ku. Men esa yomon ko'raman. Qanday? Shunday. Divan kerak. Qishloqqa lo'q to'shamasa, ushasanmi? Voy, voy, qishloqqa, qishloqqa, qishloqqa. Yo'q, qochish kerak, qochish kerak, qochish kerak. Tepadan sakraversammikin? Suvga sakrayman.